2026-yilgi Jahon chempionatiga ham kecha qur'a tashlandi va dastlabki raqiblarimiz nomi ham aniq. Portugaliya, Kolumbiya hamda birinchi play-off g'olibi, ya'ni Yamayka, Kongo yoki Yangi Kaledoniyalardan biri bo'ladi. Xo'sh, guruh bosqichida omadimiz keldi deb ayta olmayman, chunki darhol ikkita kuchli terma jamoaga qarshi o'ynaymiz. Portugaliya turnir favoritlaridan biri, Kolumbiya esa, esdan chiqarmaslik kerak, 2024-yilgi Copa Amerika finalisti. Va uchinchi raqibga to'xtalish shart emas, chunki hali aniq emas va katta ehtimol bilan Kongo, Kaledoniya yoki Yamaykalardan birini bemalol yuta olamiz. Lekin Portugaliya hamda Kolumbiyadan ochko tortib olish juda va juda qiyin bo'ladi. O'zi bir tarafdan o'lim guruhiga tushdik desak ham bo'laveradi. Chunki hech bir guruhda ikkita top terma jamoa to'g'ri kelmagan. H guruhidagi Ispaniya, Urugvaydan tashqari har bir guruhda bittadan top terma jamoa: Angliya, Argentina, Fransiya, Germaniya, Braziliya. E'tibor bering, ularda guruhdan chiqish uchun umuman muammo bo'lmasligi kerak. Eslatib o'taman, Jahon chempionatining yangi formatida endi 3-o'rinni egallagan 8 ta terma jamoa ham play-offga yo'llanma oladi va bu O'zbekistonning imkoniyatlarini yanada ko'paytirmoqda. Xo'sh, birinchi savol: guruhdan chiqa olamizmi? Agar Kolumbiya bilan durang o'ynab, Portugaliyadan kamroq gol o'tkazsak va 3-terma jamoani katta hisob bilan yutsa, guruhdan chiqsa bo'ladi. Faqat u uchun Kolumbiya Portugaliyaga kattaroq hisobda yutqazishi kerak bo'ladi va O'zbekistonga qarshi durang o'ynashi. Bu ssenariyda katta ehtimol guruhdan chiqsa bo'ladi yoki 3-o'rinni egallagan holda. U uchun guruhdan kimnidir ikkita yoki uchta to'p farqi bilan yutib, kamroq gol o'tkazish kerak. Portugaliyaning hozirgi formasi, ularni faqat Irlandiya hamda Troy Perri to'xtatib qolishi mumkin. Kolumbiya esa har qanday terma jamoa uchun juda noqulay raqib. Yarim himoyasida afsonaviy Jeyms Rodriges, hujumda ushbu mavsum Bavariyada porlayotgan Luis Diaz. Bekorga ular 2024-yilda Braziliya bilan bir guruhda o'ynab, birinchilikni egallab, yarim finalda 10 kishi bo'lib turib, Urugvayni ham turnirdan chiqarib yuborishmagan. Finalda esa aynan ekstra taymlarda birgina xatoni deb amaldagi jahon chempionlariga, Argentinaga kubokni boy berishgandi. O'zbekiston terma jamoasining dastlabki raqibi Kolumbiya bo'ladi. To'g'ri, g'alaba qozonish imkoniyati kamroq, lekin jahon chempionatidagi birinchi o'yinni gol bilan boshlash kerak. Bu futbolchilar uchun ham, muxlislar uchun ham juda katta motivatsiya hamda umid bo'lar edi. Ikkinchi turda esa darhol Portugaliyaga qarshi. Bu yerda eng asosiysi, kattaroq hisobda mag'lub bo'lmaslik kerak. Va 27-iyun kuni guruh bosqichining so'nggi o'yini Yamayka, Kongo yoki Yangi Kaledoniyalarning biriga qarshi bo'ladi. Bu yerda faqat va faqat g'alaba uchun o'ynash kerak, hatto guruhdan chiqa olmasak ham. Endi keling, yuqorida aytilgan ssenariyni bir tasavvur qilib ko'ramiz. O'zbekiston Portugaliyaga 4-3 hisobda yutqazdi. O'sha Instagramda mashhur bo'lgan video reallikka aylanardi. Ya'ni kichik to'p farqi bilan. Kolumbiyaga qarshi durang va Yamaykani yutsa, 70-80% ehtimollik bilan guruh bosqichidan chiqadi va 1-8 finalda raqibi L guruhining yetakchilaridan biri bo'ladi. Katta ehtimol, Angliya. Boshqa guruhlarga ham bir qarab chiqamiz. Eng oson guruh A guruhi bo'lib qolgan. Meksika, Janubiy Koreya, Janubiy Afrika hamda play-off g'olibi yoki B guruhida ham Kanada, Qatar va Shvetsariya va D guruhida AQSh, Paragvay, Avstraliya va play-off g'olibi. Ushbu terma jamoalar bilan Kannavaro shogirdlari bemalol g'alaba uchun o'ynay olardi. Qolgan guruhlarda kamida bittadan top terma jamoa bor. Bizning guruhda esa naq ikkita va bu O'zbekiston imkoniyatlarini yanada pasaytiradi, afsuski. Agar hech bo'lmaganda A, B yoki D guruhiga tushib qolganimizda, 50% imkoniyat bilan guruhdan chiqa olardik. Aytib o'tganimdek, ushbu guruhdagi har qanday terma jamoa bilan O'zbekiston g'alaba uchun o'ynay oladi. Endi umumiy guruhlarga qarab chiqsak, rostdan ham K guruhi o'lim guruhi bo'lib qolmoqda. Darhol ikkita FIFA reytingida top 20 talikdan o'rin olgan terma jamoa. H guruhidagi Ispaniya hamda Urugvay o'yini ham juda qiziqarli bo'ladi. Boshqa top uchrashuvlarni shaxsan men ko'rmayapman va haqiqiy turnir play-off bosqichidan boshlanadi. Bilasiz, play-off bosqichida 1-8 finalda guruhda birinchi o'rinni egallagan jamoa boshqa guruhdagi ikkinchi o'rinni egallagan jamoalarga qarshi o'ynaydi. Masalan, Portugaliya Xorvatiyaga qarshi o'ynashi mumkin. Agar Ronaldu jamoadoshlari birinchi o'rinni egallasa hamda Xorvatiya guruhda ikkinchi o'rinni olsa va 1-4 finaldan super uchrashuvlar boshlanar edi. Argentina Portugaliyaga qarshi o'ynashi mumkin. Germaniya Gollandiyaga yoki Braziliyaga qarshi, Ispaniya Belgiya yoki Fransiyaga qarshi. Juda qiziq ssenariylar hamda uchrashuvlar kutib turibdi. Oldinroq xabar berilgandek, superkompyuter O'zbekiston jahon chempionatida g'alaba qozonishi 0,2% deb taxmin qilgan va bu bekorga emas, chunki 34 yil deganda endi jahon chempionatiga chiqdik. Katta sovrin ham hali yutmaganmiz va Osiyoda ham birinchi raqamli terma jamoa emasmiz hali. Va turnir favoritlariga kelsak, bular albatta Ispaniya, Argentina, Fransiya, Portugaliya va Braziliya bo'lishi mumkin. Men ko'proq Ispaniya chempion bo'lishini kutyapman, chunki tarkibi juda yosh va agar keraksiz jarohatlar yuz bermasa, juda kuchli tarkibga ega bo'ladi. Unai Simon, Hausen, Kubarsi, Kukurelya, Pedri, Gavi, Olmo, Fabian Ruiz va hujumda Yamal hamda Niko Williamslar. Argentina esa, menimcha, oldingi darajani ko'rsata olmasa kerak. Chunki Messi endi 2022-yilgida katta motivatsiya bilan o'ynamaydi. Chunki unda allaqachon jahon chempionati chempionati bor. Qolaversa, o'sha yilgi top futbolchilar ham qarib qolishgan. Otamendi, Emiliano Martinez, Paredes, Dibalani umuman chaqirishmaydi. Di Maria esa faoliyatini yakunlagan. De Paul ham Inter Mayamiga o'tib ketgan. Yorqin yulduzlardan faqatgina Makkallister, Lautaro va Enzo Fernandez qolmoqda. Fransiyaning tarkibi ham juda kuchli, ayniqsa Mbappe jahon chempionatlarida qanaqa o'ynashini o'zingiz yaxshi bilasiz. Ushbu terma jamoa bemalol 3-bor ketma-ket finalgacha yetib borishi mumkin, agar yo'lida Ispaniya yoki Argentina to'g'ri kelmasa. Va Portugaliya, bu terma jamoaning tarkibi ham kuchli, lekin oxirgi paytlar juda ko'p baho berilib yuborilmoqda. O'zingiz qarang, Cancelo, Felix, Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leao, Dalot va Diogo Kostalar oldingidek o'yin ko'rsatmayapti. Ronaldo esa 40 yoshida boradi va hali aniq emas, balkim zaxirada qoldirilishi ham mumkin. Top futbolchilardan faqat Vitinha, Nuno Mendes, Ruben Dias va Joao Neveslar bo'lishi mumkin. Xullas do'stlar, jahon chempionati boshlanishiga 6 oy qolmoqda. Ungacha juda katta narsalar o'zgarib ketishi mumkin. Bu yog'i esa klublar futbolidagi holatga bog'liq. Futbolchilarning formasi, kim jarohat olishi yoki kim olmasligi, qaysi futbolchilar jarohatdan qaytishiga bog'liq. O'zingiz yaxshi bilasiz, jahon chempionatida hech nima deb bo'lmaydi. Hatto turnir favoritlarini umuman kutilmagan autsayderlar ham yutib qo'yishi mumkin. Xuddi Argentina va Saudiya o'rtasidagi bo'lgani kabi yoki sensatsion tarzda ba'zi bir top terma jamoalar guruhda qolib ketishi mumkin va ba'zi jamoalar aynan jahon chempionatida juda yaxshi o'yin ko'rsatishadi. Masalan, Xorvatiya 2018-yilda kumush medal, 2022-yilda bronza medalni qo'lga kiritishgan. Kutilmaganda Neymarni Braziliyaga jo'natgan terma jamoa bo'ladi. Va teskarisi, темная лошадка, ya'ni majoziy ma'noda kutilmagan favorit yoki syurpriz ishtirokchilar. Xuddi 2018-yilda Rossiya yoki 2022-yilda Marokash bo'lgani kabi. Umid qilib qolamizki, kelasi yil biz ham aynan shunday terma jamoalar orasida bo'lamiz. Yakuniy xulosaga kelsak, ushbu guruhdan chiqish deyarli imkonsiz. Hatto Cannavaroning o'rnida Gvardiola bo'lganda ham eplay olmasdi. Eng asosiysi, jahon chempionatini golsiz tark etmaslik kerak yoki ochkosiz. Agar guruhda kimnidir yutib qo'ysak, buni o'zi katta g'alaba bo'lar edi va 3-o'rin bilan play-offga chiqish mumkin bo'ladi. Chunki bu guruhda 3 ochko olishning o'zi bir jasorat. Yoki agar play-offga chiqsak, bu tarix bo'lardi. Do'stlar, shu bilan videoga yakun yasaymiz. O'zbekiston guruhda nechanchi o'rinni egalladi deb o'ylaysiz? Izohlarda yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, like bosing hamda bizga obuna bo'ling. Kelasi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling va o'zingizni asrang.